Uzoqqa jo'shmaysan, zo'r. Nima jo'shishim kerak? Zo'ramsan-ku, jo'shaver. Jo'ramsan yerinde, jo'shdan yeri bormi ya? Вообще jo'shimman, tushundingmi? O'zing jo'sh birinchi, keyin men jo'shaman. Ichsan, от души. Suqqa bo'lmay keyinchanda. Bor, kiraver. Nima jo'ra jo'shmaysanmi? Nima jo'shishim kerak? A jo'ramsan-ku, jo'sh axir bir. Sen jo'rang emasman men bu uydan boshlab. Men jo'shimman, shunday odamman. Hammang jo'sh jo'sh deyverasan, borsana bu yerda. Bezatay shu Jahongir aytib bering, jo'shsinmi? Hech qachon jo'shmagan. Ey, Jakki, jo'shsan, bolalarni xafa etmasan, bu uydan kecha qoldirma. Tezlash. Jo'sh axir, deyam chadamassin sana. Ha, Tvorog, peshonangning настроения si yo'q. Aka, jo'ralarim hammasi jo'sh jo'sh deyveradi. Jo'shimmi, jo'shmayimmi? Jo'shma, hech kimga jo'shma. Bizani tuxumda jo'shgan odam yo'q, jo'shimmiz ham biza, tushundingmi? Jo'shding qara lekin, oqataman lekin, asabima deyma bola. Jo'shma umuman aziyat yasha, girichana. Alo, Baxtiyor nechsa? Yaxshimisan? Jo'shmaysanmi bir? Nachun? Nachun jo'shishim kerak, nachun pishking do'g'dimi, nima bo'ldi? Jo'shimman. Mani ko'chamda boqqi jo'shmas deb chaqiradilar. Bizlara jo'shish yarashmaydi. Tushundingmi? Bizlara borib yeb ichish yarashadi. Urma вообще. Jo'shimman. Jo'sh jo'sh deyaveradi, otaliqqa qo'yman buni.